Kecha kadastr agentligining Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi, axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun bo'sh turgan yer uchastkalarini berish tartiblari yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Matbuot anjumanida yer ajratish tizimida amalga oshirilayotgan ishlar, yer uchastkalarini ajratish tartiblari, sohadagi o'zgarishlar va yutuqlar borasida soha mutaxassislari tomonidan ma'lumotlar berildi. Bugungi kunda tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini yuridik va jismoniy shaxslarga doimiy foydalanish huquqi bilan ajratib berilmoqda. Hozirgi kunda faqat ijro auksion savdo maydonchasiga savdoga chiqarilib, bu borada yuridik va jismoniy shaxslar o'z kabineti orqali auksionga qatnashib, yutib olish imkoniyatiga ega. Bundan tashqari faqat tadbirkorlik masalasi emas, yakka tartibda uy-joy qurish uchun Vazirlar Mahkamasining 60-chi sonli qaroriga asosan faqat 4 sotqacha ijro auksion savdo maydonchasi orqali amalga oshiriladi. Bundan tashqari jismoniy shaxslarga, halok bo'lgan harbiy xizmatchilarga yoki davlat va jamoat ehtiyojlari uchun va tabiiy ofatlarda zarar ko'rgan fuqarolarga tuman hokimliklari yoki shahar hokimliklari tomonidan to'g'ridan to'g'ri yer uchastkalari ajratib berilishi mumkin. Shuningdek, yer uchastkalariga bo'lgan huquqlari belgilangan tartibda Vazirlar Mahkamasining 16-chi sonli qaroriga asosan davlat ro'yxatidan o'tkazilmoqda. Anjumanda ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlar va blogerlar ishtirok etib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga kadastr agentligining mas'ul rahbar va mutaxassislaridan javob oldilar. Lekin hozir mana auksionga chiqaryapmiz deyilyapti-yu, masalan deylik o'shani joyini belgilash, masalan mana shu joydan yashash uchun turar joy uchun aholiga shunaqa ajratyapmiz degan oldindan e'lon beriladimi, qanday bo'lyapti? O'sha yekadastr.uz portaliga kirsangiz, qaysi nimada yer uchastkasi qo'yilganligini ko'rish imkoniyatiga egasiz. Da o'shanga kirib siz bemalol masalan kadastr xizmati Termiz shahri hududida mana shu joyini aynan o'sha aholiga yoki tadbirkorga yo'naltirishni qanday muvofiqlashtiryapti degan savolda. U savolingizga masalan, bo'sh turibdi, domdi yomda joy bo'sh turibdi. Fuqaro yo tadbirkor keldi, menga shu joy kerak. U joyni olish uchun birinchi kadastr palatasiga murojaat qiladi. Bizning xodimlar joyni borib o'rganadi. Qanday joy bo'lishidan qat'iy nazar, joyiga borib o'rganadi va uni huquqiy hujjatini ko'radi. Tuman hokimligi zaxirasida turgan bo'lsa, olib kelib taklif kiritadi. Ijroga taklif kiritadi, unda hamma tashkilot xulosasini beradi. Masalan, sizning savolingizga qurilish bo'limi bunga aniq ko'radi. Masalan, shaharning gem planida mana shu joyda nima joylashgan? Balkim domni yonida hech narsa yo'qdir. Demak, ko'proq murojaatdan kelib chiqib, nima auksionga chiqaryapsizlar? O'zingiz ham har bir yuridik yoki jismoniy shaxs tomonidan ham o'sha joy ochiq, hech kimga qarashdi. Masalan, sizlar bilasizlar-ku, uzoq yillardan beri shu joydan foydalanmay turibdi. O'sha joyni belgilab, to'rt tarafini, to'chkasini, metrlarini aniqlik kiritib, siz o'zingiz ham yekadastr.uz portaliga joylashtirish imkoniyatiga egasiz. Nafaqat biz tomonimizdan, o'zingiz ham kiritish imkoniyatiga egasiz. Investitsiya kiritish hisobiga nol qiymatda qo'yiladigan joylar bor. Masalan, qo'yiladi, e-ijroda va o'sha holatda u kirita olmadi. Investitsiya kirita olmadi, lekin u olgan. O'shanda qanday holat yuz beradi? Bu birinchi savol, ikkinchi savol. Baholash markazida baholanadi deyilyapti. Yer yoki uy o'zining joyi usmosga tushishdan oldin. Bu holatda korrupsiya holatlari kuzatilmaydi. Misol uchun u bordi, shuncha pul beraman, qimmatroq qo'yib ber degan narsa bilmayman. Unda uni ham kuzatuvchi tashkilot bor, nazorat qiluvchi. Uchinchi savol. Tarixiy tepaliklar yoki tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan hududlarni kadastr tomonidan sotuvga kiritib qo'yilish holatlari kuzatildi. Bu holatlar qanday baholanadi? To'rtinchi savolim, ko'p qavatli turar joy qurishga yaroqsiz bo'lgan hududlarni ham ko'p qavatli qurish uchun berilish holatlari bo'ladimi yo'qmi? Hozirgi kunda to'xtatilgan nol xarid qiymatiga faqat bino inshootlar nol xarid qiymatda savdoga qo'yiladi. U bo'sh turgan davlat aktlari tomonidan qo'yiladi, biz tomonimizdan qo'yilmaydi u savdoga.
Hozir kunda u bekor bo'lgan, nol xart qiymat asosida savdoga qo'yilgan obyekt bo'lsa, mayli qisqacha tushuntirib ketay. O'sha investitsiya kiritish shartlari, majburiyatlari belgilangan. O'sha 1 yil, 2 yil yoki 3 yil mobaynida kiritish belgilangan. Agar kiritilmasa, belgilangan tartibda qaytarib olib, boshqa savdoga chiqariladi. İkinci savolingiz, biz kadastr yig'ma jildini shakllantirib, bino jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan bino inshootlarni baholab, uni soliq solish maqsadida, ya'ni soliq olish maqsadida baholab kiritamiz. Uni o'sha erkin baholash markazidan baholatish holatlari, ko'p baholash, kam baholash holatlarida o'sha korrupsiya holatlari bizga bog'liq joyi yo'q uni. Uni o'sha baholash markazlari bor, o'zi xususiy ular. Ularga bizi aralashmaymiz ham, unga biz nimamiz ham yo'q. Hozir faqat siz soliq soluvchi uchun qilyapsiz. Soliqdan misol uchun 1200 so'm bo'lsa, soliq to'lashda o'sha hudud 1200 ga baholangan bo'lsa, keyin u smosga tushayotgan paytda 1 milliard 200 ming bo'lib turadi, lekin bu misol uchun aytayapman, o'sha holatda mutanosibligi qolmaydimi? U bozor bahosiga nisbatan baholanadi-da. Bizni materialimiz bor-ku, mana shu bino inshootga ketgan, aytaylik mana shu ma'muriy binoga ketgan. Fundamentga qancha pul ketgan, misol uchun, to'g'rimi? Simeni, suvi, o'sha ketgan xarajat qoplanadi. Keyin binosi, misol uchun, binosi nimadan? Paxsadanmi, xomushdanmi, pishgan g'ishtdanmi, betondanmi, temir betonmi, yengil betonmi, karkasdanmi, nimadan? Yog'ochdan qurilganmi, nimadan qurilgan? Keyin mana bu ora yopma, keyin tom qoplamasi, shiferdanmi, plitadanmi, yog'ochdanmi, nimadan, jilizdanmi, yo jiliza betondanmi, nimadan qilingan? Demak, bular nimada e'tiborga olinmaydi? Yo'q. Olamiz-da biz. Biz olib uni bizda belgilangan narxlash uchun, o'sha soliq olish maqsadida narxlash uchun bizda koeffitsient bor. O'sha koeffitsientga nisbatan baholaymiz. Bozor bahosidagi baho bozorda aytaylik mana bitta nima plitamiz yoki bitta g'ishimiz necha pul bozorda biz unga nisbatan olib baholanadi. Qarangki, aslida o'rtasida farqi katta-ku. Bizda bitta g'ish misol uchun 0.00 necha so'mdir. Lekin bozor bahosida kamida 1000 dan oshiq bo'lsa kerak, misol uchun 700 yoki 800 so'm. O'shanga nisbatan baholaydi-da ular. Mana ikkalasining o'rtasida tafovut. Tarixiy madan ahamiyatga molik bo'lgan tashkilotlarni muhofaza qiluvchi yoki ishlovchi xodimlar aniq kiritilgan. Ulardan ham xulosa olinadi. Mana shu onlayn auksioniga bizning xodimlar yer maydonini qo'yadi-ku taklif bilan. Shu taklifda ularning ham bitta xodimi xulosa beradi, texnik shart beradi. Haqiqatan bizga tegishli yoki tegishli emas deb. Ularning xulosasi olingandan keyingina keyingi harakat davom etadi. Agar ular xulosa yo'q desa o'sha yer auksionga qo'yilmaydi. Rad etiladi. Ko'p qavatli uylar, uy-joylarni qurish. Yer ko'tariladimi yo'qmi shunga qarab. Ya, bizni yerimiz Surxondaryoning yeri 7 ball zilzila bardoshligiga javob beradi. 7 ball zilzila bardoshligiga javob beradi. Surxondaryo xuddini yer maydoni o'shanga nisbatan olib qurilaveradi. Taklif berilishi mumkin. Taklif berilgandan keyin tegishli tashkilot xulosa beradi. Bo'ladi bu. Masalan, qurilish bo'lim. Daryoni muhofaza hududida joylashganligi uchun bo'lmaydi deb rad xulosa beradi. Ekologiya bor bu yerda. Tashqari favqulodda vaziyatlar vazirligi ham bor bu komissiya tarkibida. Ular ham o'rganib chiqib, o'sha auksionga qo'yilmoqchi bo'lgan yerda joyga chiqib o'rganib, o'zining tegishli xulosasini beradi. Bu yerda faqat kadastr xodimlari tomonidan bu ishni aniqlanadi. Va Vazirlar Mahkamasining 10-20 sonlik asosida tadbirkorlik maqsadlari uchun elektron onlayn auksionga chiqarish maqsadida tizimga kiritiladi. Ya'ni vakolatli tashkilotlar muhokamasiga kiritiladi. Bu yerda faqat yer aniqlanadi, bo'sh yer aniqlanib, mustaqil ravishda qarorda ham ko'rsatilgan 10-bandida kadastr xodimlari yerlarni xatlovdan o'tkazish natijalari ko'ra aniqlangan yerlarda yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimiga kiritiladi.